Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, aziz narpayliklar. O'tgan hafta davomida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. O'tgan hafta ishni Yangiariq mahallasida aholining muammolarini o'rganish bilan davom ettirdik. Mahallaba ishlash tizimini yo'lga qo'yilgandan buyon fuqarolar xonadonlaridagi ahvol, tamarqadan samarali foydalanish holati ham ko'zdan kechirilyapti. Ushbu mahallaning ma'muriy binosi yangidan quriladigan bo'ldi. Fuqaro Berdiqulov xususiy sherikchilik asosida, ya'ni mahalla idorasidan tashqari o'zining tadbirkorligi uchun xizmat ko'rsatish shoxobchalarini barpo etadi. Tuman hokimi qurilish loyihasi bilan tanishdi va bu borada o'z tavsiyalarini ham berib o'tdi. Xullas, binoning tamal toshi qo'yildi. Tuman hokimi shaxsan tadbirkorlarning muammolarini o'rgandi. Masalan, Zafar Daminov sun'iy qoplamali futbol maydonini va savdo do'konini quryapti. Nigora Xayrullayeva esa o'z xonadonida issiqxona tashkil etgan. Maqsadi faoliyatini yanada kengaytirishdan iborat. Shu sabab tuman hokimidan imtiyozli kredit ajratishda amaliy yordam so'radi. Shu kabi tuman hokimi erkin maydonlari bilan ta'minlangan yoshlar bilan ham uchrashib suhbatlashdi. O'rganilgan muammolar yechimi yuzasidan mas'ullarga topshiriqlar berildi. Hududdagi 48-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti faoliyati ko'zdan kechirildi. Tarbiyalanuvchilar uchun yaratilgan sharoitlar, mashg'ulot va yotoqxonalarning holati o'rganildi. Tuman tashkilotlari mas'ullari Yangiariq mahallasida aholi muammolarini o'rganib, vakolatlari doirasida xizmat ko'rsatdilar. Shu kabi fuqarolarning tomorqadan samarali foydalanish, xonadonlarning tozaligiga e'tibor qaratildi. Tuman tibbiyot birlashmasi, sanitariya epidemiologik osoyishtalik, jamoat salomatligi bo'limi, bandlikka ko'maklashish markazi, Narpay tuman gaz ta'minoti, elektr ta'minot korxonasi hamda boshqa tashkilotlar xodimlari aholining muammolarini yechishga ko'maklashdilar. Haftaning ikkinchi yarmida Islomobod mahallasi ahlining muammolarini o'rganish, ularga amaliy yordam berish maqsadida viloyat hamda tumanning tegishli tashkilotlari rahbari va xodimlari ish boshlashdi. Ta'kidlash joizki, bu yerda yo'llarni ta'mirlash, ko'p qavatli uylar atrofida sun'iy ravishda to'plangan tuproqlarni chiqarish, bir so'z bilan aytganda obodonlash ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari, tuman hokimi 1-sektor hududida yashovchi temir daftarga kiritilgan fuqarolar holidan ham doimiy ravishda xabar olib turibdi. Sektor hududidagi mahallalarda mahallabay ishlash tizimiga asosan ehtiyojmand nogironligi bor va kam ta'minlangan oilalar muammolari o'rganildi. Qishloq xo'jaligi sohasida to'xtaladigan bo'lsak, g'o'za va g'alla maydonlariga ishlov berish ishlari davom etmoqda. Eng muhim yangilik sanoatbop pilla xom ashyosi yetishtirish maqsadida zvinolarga ipak qurti urug'i tarqatildi. Mavsum oldidan xolis niyat ila tuman hokimi sektor rahbarlari qishloq xo'jaligi sohasi vakillari Ko'kota ziyoratgohida bo'lishdi. U yerda qo'y so'yib Qur'on tilovat qilindi. Yilning dastlabki hosili bo'lmish pilladan yuqori xirmon choshlashni niyat qilib duoga qo'l ochildi. Davlatimiz rahbari tomonidan videoselektor yig'ilishida hududlarda xizmat ko'rsatish sohasini rivojlantirish bo'yicha bir qancha topshiriqlar berilgan edi. Topshiriqqa asosan Duobo kichik korxonasi tomonidan M37 yo'l yoqasida mehmonxona va maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchasi tashkil etilishi rejalashtirilmoqda. Zamonaviy inshootning loyihasi bilan tanishib chiqildi. Gap bunyodkorlik haqida borarkan, mahallalar, binolarning tiklanishi, qayta ta'mirlanishi xususida ham so'z yuritish kerak. Mahallalar binolarning aksariyati xalqning hashari bilan tiklanyapti. Bu esa mahalla ahlining bir maqsad sari intilayotgani birdamligidan dalolatdir. Mustaqillik mahallasining devori tiklandi. Hademay, bu yerda shinam maskan bunyod bo'ladi. Xuddi shu kabi Ko'kota hamda Mushkent mahallalari idoralari ham yangidan qurilmoqda. Shuningdek, Imon, Turon va Barkamol mahallalari binolari ham qayta ta'mirlanyapti. Asosiy ish poyoniga yetkazilgan. Pardozlash ishlaridan so'ng bu dargohning ochilish marosimi bo'lib o'tadi. Baxt hamda Obuhayot mahallalarining esa ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Marosimda tuman hokimi fuqarolarni yangi mahalla binosi ishga tushganligi bilan tabrikladi. Nuroniylar duo qilgach, binolarning tantanali tarzda ochilishi bo'lib o'tdi. Shuningdek, hududda tashkil etilgan tikuvchilik kooperativi faoliyati bilan tanishildi. Kooperativga ayollar daftariga kiritilgan va tikuv mashinalari bilan ta'minlangan 8 nafar xotin-qizlar
biriktirilgan. Shu kabi Oqoltin mahallasi hududida tikuvchilik yo'nalishida Narpay yorqin hayot ishlab chiqarish kooperativi tashkil etildi. Xitoy tajribasi asosida tashkil etilgan ishlab chiqarish kooperativiga 30 nafar ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilgan ishsiz xotin-qizlar a'zo sifatida biriktirilib, bandligi ta'minlandi. Orif Qahhorov rahbarlik qilayotgan kooperativning ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirda tuman hokimi ishtirok etdi va aholi bandligini ta'minlash maqsadida qilinayotgan bu kabi ishlar ko'lami kengligi yuzasidan so'z yuritdi. Bemorlardan hol so'rash savobli ish, albatta. Tuman hokimi, prokuror va ichki ishlar bo'limi boshlig'i birgalikda nogiron fuqarolar xonadonlarida bo'lib, ulardan hol so'radilar. Tinchlik va Islomobod mahallalarida yashovchi nogironlar bilan ham suhbat bo'lgan rahbarlar xonadon egalaridan muammolarini ham o'rganishdi. Salovat mahallasida yashovchi Ahror Allanov esa nogiron bo'lishiga qaramay, Mir brand xususiy korxonasiga asos solib, poyabzal ishlab chiqarish bilan shug'ullanmoqda. Ayollar daftari temir daftarga kiritilgan 4 nafar fuqarolarni ish bilan ta'minlagan. Tuman hokimi ushbu ishlab chiqarish korxonasida bo'lib, tadbirkorning muammolarini o'rgandi. Gap shundaki, ishbilarmon faoliyatini yanada kengaytirmoqchi. Shu masalada tuman rahbaridan yordam so'radi. Tijorat banki mas'ullari bilan maslahatlashib, tadbirkorga 100 million so'm kredit beriladigan bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining sog'lom turmush tarzini tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni ijrosini ta'minlash maqsadida tuman jismon tarbiya va sport bo'limi, yoshlar ishlari agentligi, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash hamda xalq ta'limi bo'limi hamkorligida sog'lom hayot uchun 5000 qadam shior ostida marafon o'tkazildi. O'tgan haftada Yangiariq, Islomobod mahallalarida o'tkazilgan marafon so'ngida ertalabki badan tarbiya mashqlari ham bajarildi. Tumandagi umum ta'lim maktablari, madaniyat markazlari va axborot kutubxonalarida O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusuf tavalludiga bag'ishlangan tadbirlar o'tkazildi. Tadbirlarda shoirning hayoti va ijodiga bilan bog'liq ma'ruzalar o'qildi. Tuman axborot kutubxonasi markazi xodimlari xayrli ishga qo'l urdilar. Sarbozor mahallasida yashovchi Buruba Egamberdiyev hayotini badiiy asarlarsiz tasavvur qila olmaydi. Biroq hozir biroz sog'ligi yo'qroq. Bundan xabar topgan markaz xodimlari doimiy kitobxonning uyiga borib xizmat ko'rsatishdi. Tuman hokimligi madaniyat bo'limi hamda 13-sinf bolalar musiqa va san'at maktabi hamkorligida 29 aprel xalqaro har raqs kuniga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Tadbirda 1-sinf madaniyat markazi va 13-sinf bolalar musiqa va san'at maktabi raqs to'garaklari a'zolarining jozibali raqslari namoyish etildi. Xalq deputatlari tuman kengash deputati Nasiba Rahimova 64-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida o'qituvchilarning dunyoviy bilimlarini yanada oshirish maqsadida zakovat intellektual o'yinini tashkil etdi. O'qituvchilardan tarkib topgan 13 jamoa o'zaro bellashib bilimlarini sinab ko'rdilar. Tadbir ishtirokchilari O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasi tuman kengashi, yoshlar ishlar agentligi, tuman xalq ta'limi bo'limi tomonidan faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish borasida amalga oshirilayotgan ishlar haqida ham to'xtalib o'tish joiz. Shu kunlarda aholini infeksiyaga qarshi emlash ishlari olib borilmoqda. Shu kabi tuman hududidagi aholi gavjum joylar dezinfeksiya qilinmoqda. Do'stlik mahallasi hududida joylashgan suv tozalash inshootining faoliyati o'rganildi. Viloyat uy-joy kommunal boshqarmasi, Samarqand suv ta'minot MCJ rahbarlari, tuman hokimi, prokuror hamda ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish sohasidagi nazorat inspeksiyasi mas'ullari suv tozalash inshootidagi holatni batafsil ko'zdan kechirdilar. Xullas, inshoot faoliyatiga tanqidiy baho berildi. Aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish yuzasidan chora-tadbirlar belgilandi. O'tgan hafta yangiliklardan yana biri tuman obodonlashtirish boshqarmasiga birato'la 3 texnika berildi. Tuman hokimi tomonidan tantanali tarzda kalitlari topshirilgan ushbu texnikalarning bittasi xalq deputatlar tuman kengashining sessiyasi qaroriga asosan mahalliy byudjetning qo'shimcha mablag'lari hisobidan xarid qilingan. Yana 2 texnika tuman obodonlashtirish boshqarmasiga tuhfa etildi. Xalqimizda ish quroling soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lar degan naql bor. Endi obodonlashtirish boshqarmasi xodimlarining qo'l mehnati bir muncha yengillashadi. Ta'kidlash lozimki,
bozor faoliyatini o'rganish, narx-navoning barqarorligini ta'minlashga xizmat qiladi. Tuman hokimi, sektor rahbarlari hamkorligida Mirbozor bozori mas'uliyati cheklangan jamiyat bozorida bo'ldilar. U yerda rastalardagi holat, narx-navolar, tozalik ko'zdan kechirildi. Shu kabi xodimlar va xaridorlarning karantin qoidalariga rioya etilishlari bu borada bozor ma'muriyati hamda tegishli soha vakillari tomonidan ko'rilayotgan choralar o'rganildi. Hafta oxirida tuman hokimi oilaviy bolalar bog'chasi ochish istagida bo'lgan tadbirkorlar bilan uchrashdi. Tuman hokimligining kichik majlislar zalida bo'lib o'tgan ushbu uchrashuvda oilaviy bolalar bog'chasi faoliyatini yo'lga qo'yish uchun ularga to'sqinlik qilayotgan kamchiliklar o'rganildi. Aksariyat tadbirkorlar kredit ajratishda yordam so'rasa, ba'zilari kadastr hujjatlarini tayyorlashni tezlashtirish masalalarini ilgari surishmoqda. Eng muhimi, ular orasida barcha me'yoriy talablarni bajarib, bolalar bog'chasi ochishga tayyor bo'lgan ishbilarmonlar ham talaygina. 1-may favvoralar sayli kuni munosabati bilan yoshlar istirohat bog'ida tadbir o'tkazildi. Istirohat bog'idagi rangli favvora atrofida bo'lib o'tgan saylda ishtirok etgan yoshlar uchun tuman madaniyat bo'limi san'atkorlari tomonidan diltortar navolar yangradi. Shu kabi har ikkala bolalar musiqa va san'at maktablari o'quvchilarining ko'rgazmalari tadbirga o'zgacha fayz bag'ishladi deyish mumkin. Bu o'tgan haftada amalga oshirilgan ishlarning qisqacha bayoni edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.